Mirziyoyevning Parijga tashrifi nafaqat savdo-iqtisodiy aloqalar va fransuz sarmoyasi, balki O'zbekiston tarixi va madaniyati bilan bog'liq ikki yirik ko'rgazma fondi o'tmoqda. Dushanba kuni Luvr muzeyida O'zbekiston vohalari xazinalari karvon yo'llari chorrahasida, Arab dunyosi institutida esa Samarqandga yo'l, ipak va oltin mo'jizalar nomli ko'rgazmalar jurnalistlarga namoyish qilindi. Shu kunning o'zida Mirziyoyev Parijda Fransuz ishbilarmonlari hamda Fransiya taraqqiyot agentligi bosh ijrochi direktori Remi Ryu bilan uchrashuvlar o'tkazdi. 22 noyabr kuni prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Emmanuel Macron o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tadi. Rasmiy xabarlarga ko'ra, bu muzokaralarda ikki tomonlama munosabatlar, savdo-iqtisodiy aloqalar muhokama qilinadi. O'zbekiston investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi bilan Fransiya taraqqiyot agentligi o'rtasida 2023-2025 yillardagi hamkorlik dasturini amalga oshirish bo'yicha sheriklik bitimini imzoladilar. Avvalroq Yevropa ittifoqi rasmiylari O'zbekiston va Markaziy Osiyo davlatlari Rossiyani chetlab o'tuvchi transport yo'laklari izlayotgani, Yevropa ittifoqi Ukrainadagi urush fonida mintaqaning energetika resurslarini eksport qilish bo'yicha hamkorlik qilishga tayyorligini aytgandi. Bu Mirziyoyevning oxirgi 4 yilda Fransiyaga ikkinchi tashrifi. Mirziyoyev ilk bor prezident Macronning taklifi bilan 2018 yil 8-9 oktyabr kunlari rasmiy tashrif bilan Fransiyada bo'lgan. Ozodlik Parijda davom etayotgan rasmiy tashrifni yaqindan kuzatmoqda. Bu safargi tashrif Rossiyaning Ukrainadagi urushi va O'zbekistondagi energetika inqirozi, aholining gaz va elektr ta'minotidagi uzilishlardan noroziligi fonida o'tmoqda. Energetika masalasi Shavkat Mirziyoyev 21 noyabr kuni tushda Parijga yetib kelgandan ko'p o'tmay, Parijning Four Seasons mehmonxonasida boshlangan uchrashuvlar kun tartibida bo'ldi. Tomonlar uchrashuvlarida 1 milliard yevrodan ortiq summadagi kelishuvlar imzolangani aytildi. Bu kelishuvlar ko'proq yashil iqtisodiyot va xususiy sektor loyihalariga ajratilishi, buning uchun 2025 yilgacha strategik hamkorlik dasturi qabul qilinishi aytildi. Есть уже реальный результат. Сегодня я нахожусь здесь, чтобы с вами еще раз обменяться мнениями, что мы не достигли, какие у нас есть перспективы, и я хочу больше вас послушать. Shavkat Mirziyoyev ishbilarmonlar bilan muloqotni 2018 yilda imzolangan kelishuvlardan beri 4 yil o'tgani va hozirda hamkorlik yakunlarini sarhisob qilish vaqti kelganini aytish bilan boshladi. U fransuz ishbilarmonlariga ularni eshitgani kelgani va muammolarni hal qilishi, shuningdek, ularni o'zi boshlagan islohotlarga ishontirishga hozirligini aytdi. Mirziyoyevning bu so'zlaridan so'ng muzokaralarning matbuot uchun ochiq qismi nihoyasiga yetdi. Jurnalistlar uchrashuvlar zalidan chiqarildi. Ozodlik hozircha muzokaralar mazmuni haqida prezident hamda hukumat rasmiylariga savol berish imkoniga ega bo'lgan yo'q. Safar davomida prezidentga ikki kuyovi, shuningdek, rafiqasi Ziroat Mirziyoyeva hamda qizi Saida Mirziyoyeva ham hamrohlik qilayotgani ma'lum bo'ldi. Mirziyoyevning Parijga tashrifi nafaqat savdo-iqtisodiy aloqalar va fransuz sarmoyasi, balki O'zbekiston tarixi va madaniyati bilan bog'liq ikki yirik ko'rgazma fondi o'tmoqda. Dushanba kuni Luvr muzeyida O'zbekiston vohalari xazinalari karvon yo'llari chorrahasida hamda Arab dunyosi institutida Samarqandga yo'l, ipak va oltin mo'jizalari nomli ko'rgazmalar ochildi. 21 noyabr kuni ko'rgazmaga o'zbekistonlik va fransiyalik jurnalistlar taklif qilindi. Ko'rgazmaning o'zi keng jamoatchilik uchun 23 noyabr kunidan ochiladi. O'zbekiston vohalari xazinalari karvon yo'llari chorrahasida nomli ko'rgazmaga O'zbekistondan 138 ta eksponat olib kelingani, jami eksponatlar soni esa 180 ta ekani aytilmoqda. Ya'ni dunyoning yetakchi muzeylaridan O'zbekistonga oid yana 31 ta eksponat qo'yilgani aytildi. Ekspozitsiyada bizdan 138 ta, jami 169 ta muzey ashyosi bor. Shu jumladan 138 tasi O'zbekistonga tegishli. Ko'rgazmani O'zbekiston madaniyat va san'at rivojlantirish jamg'armasi tashkil etgan. Bu ko'rgazmani tashkil qilishga oid kelishuv prezident Shavkat Mirziyoyevning 2018 yilda Parijga qilgan safari chog'ida imzolangan edi. Bu ko'rgazmaga eksponat yig'ishdan to ularni Luvrda namoyish qilishgacha bo'lgan jarayonga bosh-qosh bo'lgan Islom sivilizatsiyasi rahbari, muqaddam O'zbekiston prezidenti maslahatchisi lavozimida ishlagan Shozim Minavarov bu ko'rgazmadagi asosiy eksponatlar ilk bor
xorijga chiqayotganini alohida urg'uladi. Ko'rgazma ichida eng qadimiy va eng noyob eksponatlardan biri sifatida esa Katta Langar Qur'onini tilga oldi. Katta Langar Qur'onining 17 sahifasi O'zbekistonda, undan 15 sahifasi Musulmonlar idorasi kutubxonasida saqlanyapti. Qolgan qismi Sankt-Peterburgda saqlanadi. Uni o'zining tarixi bor, u juda uzoqroq, aslan vaqtilarni olib qo'yaman. Lekin bu bitta Qur'on, Iroqda notinchliklar bo'lganda, shu taxminan 12-chi asrlarda kelgan. 8-chi asrga oid noyob qo'lyozmaning 2 sahifasi ko'rgazmaga qo'yilgan. Aytmoqchi edimki, hozir aytgandek, O'zbekistonning bir qismi shu yerda qiziqish katta. Mana bugun nihoyat ko'rgazma tayyor, mehmonlarni kutyapti. Bugundan boshlab mana rasmiy ochilish marosimi e'lon qilingandan keyin albatta juda ko'p kiraman, ko'raman deganlar ko'chada kutib turishibdi. Shuning uchun men hamma yurtdoshlarimizni yangi oldinga bir qadam, bizni dunyo tanishi, e'tirof qilishi bu tashqi siyosatimizga ham, madaniyat, ma'naviyatimizga ham yangi bir yaxshi ijobiy natijasi. Yurtdoshlarimizni tabriklayman. O'zbekiston tomoni bilan ko'rgazmani tashkil qilishda qatnashgan fransiyalik arxeolog, Louvre muzeyi ilmiy kuratori Rok Korante bu ko'rgazmani Markaziy Osiyo davlatlari tarixida Louvre'da ochilgan ilk ko'rgazma deb atadi va uni tashkil qilishda jonbozlik uchun O'zbekiston prezidentining katta qizi Saida Mirziyoyevaga bot-bot minnatdorchilik bildirdi. It was a really joint work. It is a joint exhibition. Bu hamkorlikdagi ish, ikki davlatdagi institutlar, hukumatlarning birgalikdagi ishi. Men bu ko'rgazmaning, takrorlayman, Louvre uchun juda muhim bo'lgan bu ko'rgazmaning kuratori bo'lganimdan juda g'ururlanaman. Men bu ko'rgazma ustida 2011-yildan beri ishlayman. Bu uzoq davom etgan ish, nafaqat ilmiy jihatdan, balki ta'mir va eksponatlarni saqlash nuqtai nazaridan, O'zbek muzeylari va Louvre muzeylari o'rtasidagi hamkorlik nuqtai nazaridan juda samarali ish bo'ldi. Louvre Museum. Can you tell us the price of this project then? 100,000 of euros. Yuzlab ming yevro, yuzlab ming yevro, juda katta miqdor. Menimcha sizga buning aniq qiymatini men ayta olmayman, lekin bu juda muhim loyiha. Bu loyihada nafaqat moliyaviy resurslar, balki ko'plab insoniy resurslardan ham foydalanildi. Albatta, insoniy resurs derkanmiz, buning o'zi ham iqtisodiy resurs deganidir. Chunki ko'rgazma doirasida o'zbekistonlik restavrator ustalar bilan yillar davomida aloqada bo'ldik va O'zbekistondagi eksponatlarni ta'mirlashga qaratilgan katta, juda katta loyihani boshladik. Which is very important for the stability and also for the future history, you know. Aslida Saida Mirziyoyeva boshqosh bo'lgan bu ko'rgazma Louvre muzeyida O'zbekistonning tarixiy yodgorliklarini namoyish qilishga bo'lgan ilk urinish emas. Louvre bilan hamkorlik memorandumi ilk bor 2012-yil O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova boshchiligidagi forumlar fondi bilan imzolangani haqida vaqtida o'zbek matbuoti xabar qilgan. Rokorante hamda O'zbekiston tomonidan tashkilotchilar bu tadbirning Karimov davridagi kelishuv hamda ko'rgazmalarga aloqasi yo'qligi, balki bu Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan boshlangan va Saida Mirziyoyevaning sa'y-harakati bilan uyushtirilgan tadbir ekaniga urg'u berishmoqda. Louvre muzeyidagi ko'rgazma kuratori Rok Korante O'zbekistonda 2009-yildan buyon O'zbekistonning Parij bilan bog'langan madaniy aloqalariga Gulnora Karimova rahnamolik qilgan yillardan buyon arxeologik qazilma ishlarini olib boradi. Rante Gulnora Karimova davrida xorijda turli ko'rgazmalarga olib chiqilgan, so'ngra ba'zilari g'oyib bo'lgan yoki Karimovaning Shvetsariyadagi villasidan topilgan osoratiqalar, ularning keyingi taqdiriga oid ozodlikning ba'zi savollarga javob berdi. Rante bilan suhbatni to'liq ozodlikning kelgusi dasturlarida tomosha qilishingiz mumkin. Bu Parijdagi Arab dunyosi instituti va bu institutdagi eksponatlar O'zbekistondagi qator yirik muzeylar, xususan Toshkent, Buxoro va Samarqand davlat muzeylaridan keltirilgan. Bu ko'rgazmada 300 dan ortiq eksponatlar bor. Bu noyob eksponatlarning asosiy qismi ilk bor xorijga chiqmoqda. Arab dunyosi institutidagi ko'rgazmalarda Buxoro xonligining so'nggi amiri Muhammad Olimxon kiygan chopon, etik, u ishlatgan egar jabduqlar ham qo'yilgan. Bundan tashqari Qoraqalpog'istondagi Savitskiy nomidagi Davlat san'at muzeyi kolleksiyasidan Turkiston avangardiga mansub 24 ta kartina keltirilgan. Bu mamlakat shu qadar go'zal, shu qadar boyki, men sekin-asta o'zim uchun kashf qildim. Nukusdagi Igor Savitskiy muzeyi,
Igor Savitskiyning tarixi va ekstraordinar boy muzeyi ko'rgazma qilishga Arab dunyosi instituti uchun turtki bo'ldi. Albatta, bu ko'rgazma Saida va Gayanaylarning yordamisiz qilib bo'lmasdi. Chunki shu paytgacha biror bir asar, biror bir eksponat mamlakatdan chiqa olmagan. Bu birinchi bor. Bu ko'rgazmalarda O'zbekiston va Fransiyadan qator ekspertlar hamda bu ko'rgazma tashkilotchilari ishtirok etdi. Ozodlik tashkilotchilarga va xususan ekspertlarga bu ko'rgazmadagi jamiki eksponatlarning qiymati qancha va bu ko'rgazmani tashkil qilish loyihasining qiymati qancha degan savollarni takror-takror berdi, ammo hozirgacha bu savollarga biror javob ola olmadi. Samarqandga yo'l, ipak va oltin mo'jizalar nomli ko'rgazma 23 noyabrdan 2023 yilning 4 iyunigacha jamoatchilik uchun ochiq bo'ladi. Luvrdagi ko'rgazma esa 2023 yilning 6 martigacha davom etadi. Tashkilotchilarga ko'ra, kartinalar hamda har ikki ko'rgazmadagi osori atiqalar ko'rgazma muddati tugagandan keyin O'zbekistonga qaytariladi. 22 noyabr seshanba Luvr muzeyida dam olish kuni bo'lgan kunda İki davlat rahbarlarining O'zbekistonga oid ko'rgazmani rasman ochib berish marosimida ishtirok etishi aytilgan. Luvrdagi ko'rgazma va prezident Shavkat Mirziyoyevning Fransiyaga tashrifi tafsilotlari uchun Ozodlikning YouTube kanali va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini kuzatib boring. Kulasal Kamolova, Ulan Asanaliyev va men Barnoanvar Parijdan Ozodlik radiosi uchun.